Ko'chalari tor ekan. Tor ko'chada suluv qizlar bor ekan. Mana boshliq Orzu, Farhod cho'tka, mana Hoji aka. Qani kelinglar. Osharda yo'q, hech bo'lmasa hasharda yo'q, hasharda yo'q, osharda kelinglar endi. Tomosha qilib, so'lay oqizib o'tirgandan ko'ra tez-tez chiqinglar bu yoqqa. Bor ekan. Choyxona, jonon choyxona, tunlari bedor choyxona. Choyxona, go'zal choyxona, ayladi xumor choyxona. Mana bular hamma iliq osh poylab o'tirishibdi. Iliq osh. Mana ilikli achchiq osh. Yarim dozani ham. Achchiq osh, achchiq osh. Ilik. Choyxonaning choylarini ichganda, tor ko'chaning loylarini kechganda, yuragidan dardi ketar yigitning, o'zi sevgan suluv qizni quchganda. Hey, yuragidan dardi ketar yigitning, o'zi sevgan suluv qizni quchganda. Choyxona, jonon choyxona. Mana Ravshan osh yeyapti. Aylagan baraka topsinlar oshnasidan. Alloh rozi bo'lsin. Toshlari. Ertalab ham endi bemalol qilaveramiz, duo qilib. Qorin to'q. Ularga doim aylaga qo'llar zat bo'lmasin. 24 soatga yetadi. Kuch. 24 soatdan boshi. Ha, boshiga 24 soat. Aka, baraka toping. Rahmat, baraka toping, aka. Juma ertalabgacha yetadi. O, pastda ham o'tirishibdi odam. Voy yigitlar. Kelinglar, bugun 12 dan keyin boshqa yoqda yotinglar.